endilikda ota onasini yo'qotgan va yetim bolalar uchun bir million uch yuz ellik ming so'm miqdorida pul ajratiladi assalomu alaykum o'zbekistondagi va dunyodagi eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz kanalimizga albatta obuna bo'ling va video ostiga bir dona lak bosib qo'yishni unutmang yetim va ota onasini yo'qotgan bolalar uchun davlat qonunchiligiga ko'ra eng kam ish haqining besh barobarigacha subsidiya ajratiladi bu pul bir million uch yuz ellik ming so'mga to'g'ri keladi yetim va o'z o'quvchisini yo'qotgan bolalar uchun akademik litsey maktab kollej va institutlarda o'qish uchun kerak bo'ladigan to'plar va har qanday institut va shunga o'xshash muassasalar uchun kerak bo'ladigan har qanday narsalar uchun yiliga bir million uch yuz ellik ming so'm pul ajratiladi